Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Har doimdek sizlar bilan Kamin Asxon. Bugun darvozalarni sirlarini ochamiz. Nimaga desangiz, seni qo'limda ikki xil material turibdi. Birinchisi tufta, ikkinchisi original. Asxon originalligini qayerdan bilamiz deganingiz uchun Jobirxon akani ekranga chaqiramiz. Fitting fashion qilib beramiz do'stlar. Ko'rib turinglar. Xo'p, Jobirxon aka, assalomu alaykum. Keling oke. Charchamasdan. Sog'lom yaxshimi? Baroqat. Obunachilar bilan bitta so'rashib qo'ying oke. Assalomu alaykum. Avtolom obunachilar. Kechmisiz? Oke, mana bu joyga ikkita bizga ko'rsatib berdingiz. Mana ko'rayotganingiz Xo'p, balgarkada buni sizlarga shilib ko'rsatib beramiz mana. Yaxshiroq bilinishi uchun artib tashlaymiz, oke? Mana artib tashadik. Ikki xil material. Qani? Kesing oke. Xo'p. Yaqinroqdan ko'rsating. Tufta kraskani ko'rayotgan bo'lsangiz, shilinib ketdi do'stlar. Original bo'lsa hech narsa bo'lgani yo'q mana, oke? Tozalab atib qo'yilikki, shu bilan bo'ldi. Do'stlar, buni sizlarga nima uchun ko'rsatyapmiz? Darvozaning xizmati anchagina uzun bo'ladi. Bunda 5 yil, 4 yil turadigan bo'lsa, bunda 1 yil, 2 yilda endi sof nima sababli rangi holatini yo'qotadi. Xullas, oke, aytdingiz, 450 ming so'mdan tortib turib 3 million so'mgacha darvoza tayyorlab beraverasiz. Nomingizni rasmga olib tashlasa bo'ldi. Hali beraveraman. Bo'ldi, birovchidan boshlayveramiz, oke? Qaysidan boshlaymiz? Xo'p, bo'la. Xo'p. Bu o'sha pechatli fasonli darvozalar, Jobirxon aka? Ha, bu pechatli darvoza. Xo'p. Listlar 1-2, 6x4, shagrin kraska. Bu hozir maqtagan kraskamiz mana shu bo'ladi, shagrin. Uch xil rangi bor. Xo'p. To'qrog'i, mana dollar sveti, shokolad rangi bor. Endi mana devo kraska. Xo'p. Endi shunda ham mana. Yana chizsangiz chizilaveradi. Chizsak chizilaveradi, xo'p. Bemalol chizib ko'rasizlar, akalar. Suvga, yomg'irga, zanglamasligiga, xudo xolosa kafolatlar bor. 5 yil ichida xudo xolosa holatini yo'qotmaydi, oke? Yo'qotmaydi, mana shunday turaveradi. Endi bularga akalar sizlar ko'zingizni kattaroq ochinglar, sifat bilan sifatni qadriga yetinglar degan maqsadda ko'rsatyapmiz. Garantiyasini oke 5 yil deb o'raverdim. Bundan uzoqroq ham bo'ladi, xudo xolosa. 5 yil garantiya beraman. 5 yil garantiyasi bor. 5 yil ichida chirib ketsa, kraskasi oqib ketsa, do'stlar, qayta restavratsiya qilib berish xizmatlari bor. O'zbekiston bo'yicha dastavkalaringiz bepul. Bo'yla dastavkamiz bor. Nechi pulga tayyor bo'ldi, Jobirxon aka bu? 3 metrga 3 metr darvozamiz. 5 million 800 ming so'm tayyor bo'ldi. 5 million 800 ming so'mga tayyor bo'ldi. Mana bu nerjevikalar hammasi xizmat ichida. Bo'ldi akalar, mana bu narsalar ham nerjevikalik juda ham zo'r chiqqan. Qayerga o'rnaydi aka bu? Bu o'zimizga Noringa. O'zimizni Namangan Norin tumaniga o'rnaydi aka. Bu qayerga o'rnaydi, Jobirxon aka? Bu devokraska, bu Samarqandga o'rnaydi. Bu mana chekkalar vibrali bo'lgan. Xo'p, yon qismlari vibrali bo'lgan, lekin kraskasi buni o'sha siz aytgandek. Bu devokraska. Devokraska. Endi shagringa mana vibro qo'yib bo'lmaydi, uni ham yo'lga qo'yamiz. Ozgina kunda vibrani ham chiqarishga harakat qilamiz, vibraga ham sepishi. Inshaalloh yangiliklarni qilib beramiz. Akalar, Jobirxon akada faqat darvoza emas, mana bunaqangi kaziru, kachili, nomiki temir sohasiga oid ishlarni liboyni O'zbekiston bo'yicha zo'r qilib berishaveradi. O'sha tajriba baribir o'z so'zini aytadi deydi-yu. Oke, eng arzon darvozangiz nechi pullardan boshlanadi? 450 ming so'mdan 1 kvadrat metr. 450 ming so'mdan. Bu yo'q 3 million, 4 milliongacha qarab. Ketaveradi. Ketaveradi. Xullas, akalar, boyga ham, kambag'alga ham, hammaga bir xil xudo xolosi, xohlasangiz o'sha shoxonasidan, xohlasangiz mana bunaqangi oddiyroqdan qilib berishaveradi. Xo'p, bunisi mana o'shning svetdagi darvoza qayerga o'rnaydi aka bu? Bu Samarqand, Jomboyga. Samarqand Jomboyga. Jomboyga. Xizmat qayergacha aka? O'zbekiston 12 ta viloyati bo'yicha. 12 ta viloyatga xizmat nitralkagacha chiqish ham bor. Nitralkagacha. Qirg'iziston. Biz faqat O'zbekistondan emas, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston respublikalaridan kuzatishadi. Akalar, O'rta Osiyo bo'yicha 5 ta davlatga hammasiga nitralkagacha yetkazib beraveramiz. Yetkazib olamiz. Zakazlar necha kungacha olasiz, oke? 15 kunga. 15 kun. Akalar, 15 kun ichida xudo xolosa cho'tkilab zakazing bir oy emasmidi, oke? Yo'q, 15 kun. 15 kun, ha? Ishlar tezlashib ketdi xudo xolosa. Endi shoxona bunaqa guldor darvozalar bor, ular bir oy, 1.5 oyga olamiz. Bir oy, 1.5 oyga. Bir, oke? Kommentariy ham o'shadi, unda Jobirxon ham bir mart bo'ldiga o'xshadi, skidka-pikidka qilaveradimi deydi. U haligi tufta narsa aralashtirmasdan chiroyli narxda. Kelganingizda ruchka bo'lmagan, mana ruchka bo'ldi. Ruchkasini qo'shib berdi. O'sha skidka holatda qolib ketdi. Narx chekirib ketadi. Ha, narx chekirib ketdi. Hozir kvadratini nechib qo'yamiz mana shu darvozani misol uchun? 650 ming so'm. Podpechkaligini nechib qilib beramiz? Oke, kameraga qarab oling, sizni yuzingizni esdan chiqarib qo'yishmasdan Jobirxon aka. Ruchkalarni xudo xolos qo'yib, zamon aginaqalari bor, rezinkalari bor, qo'yamiz. Uni qo'ying, narxidan bir o'zmoq tushiring, oke. Beramiz, oxiridaligi kvadratga chiqqanda. Ko'ngildan chiqasiz, ha, akalar. Chiqqan kabob ham kuymaydi, akalar. Xudo xolos, Azxondan desangiz, bir 50 ming so'm qanchadir o'tib qo'yishadi, oke. Xo'p, akalar, bularni har doim ko'rib yurgansizlar. Mana bu darvozani o'tgan safargi videoda sizlarga aytib o'tdik, Azxon shoxonasi tayyor bo'lyapti-ku, dedilar. Va nihoyat tayyor
shahri bo'ldi. Qayerga o'rnaydi, aka? Bu Toshkentga o'rnaydi. Toshkent shahriga buni urib ko'rsam, to'g'risi qo'lim yo chiqadi, yo sinadi, takilidan dangalidi. 3 qavatmi, 4 qavatmi, aka bu? 1 qavat bu. Mashinalar 2 qavat xolos. Men yolg'on chiqib qo'yman, aka, bu hozir deysizki turibdi. O'g'ir, lekin material o'ta qalindan qo'yilgan. Mana gullar ham turtdan bo'lganda. Turtdan quyunchi baquvator materiali ishlatilgan, aka bitta ko'rsatib qo'ying. Mana bu dizayn endi moda uchun berilganda, aka bu? Moda uchun berilgan. Zo'r. Nechi pulga tayyor bo'ldi, aka? Mana shu 2 million so'mdan. Ye, 3 qavat pulini gapiryordingiz-ku, aka? Yo, mehnati ham shunga yarasha. Mana dorni o'zi 1 tonna chiqsa kerak. Ana 3 qavatlilardan ko'ra baquvator. Gap yo'q. Kvadratini nechi pul olganman dedingiz? 2 million so'mdan. 2 million so'mdan olgansiz kameraga nima qilasiz? Kvadrat 1 kvadrat metr buni 2 million so'm. Lekin to'g'risini aytaymi? Toshkent ham, Samarqand ham, Buxoro ham akalar darvozani tanlashib yuradi. O'zimiz Namanganda bo'lib turib, lekin mana shunaqa darvozalardan kamsakasi berishadi-da? Yo'q, bizda qilinmaydi. Sifat qadri yetadigan insonlar yozib ketasizlar-da xolos. Lekin Samarqandliklar bu videoni ko'rib qolmanglar, akalar, menimcha keyingi zakazdan faqat shuni o'tib ketadi. Skidka qilasizmi bundan? Skidka qilaman. Nechi pul qilib berasiz, aka? 50 ming so'mda kvadrat tushib beraman. Ya, unaqa deyman, 50 minglik bo'lmasiz, aka. Sizni tanishdi. 100 ming so'mdan ado xolosi aytilganidan 1 million 900 ming. 1 million 900 ming so'mdan obor o'rnatib beraman. Jag'lik chiqsa 1 million 800 ham qo'yaverasiz, aka. Xo'p. Obshi turish nechi pulga bo'ldi dedingiz, aka? Mana shu 30 million so'm. 30 million so'm. E, pul odam topadi, akalar, to'g'risi. 30 million so'm nima bo'pti? E, ko'rpachan tagiga bosyotsizlar chiqar, bosing mana. Xo'p, bunisi qayerga o'rnaydi, aka? Buni Samarqand Urgutga. Samarqand Urgutga. Mana akalar, bir qavatmi, ikki qavatmi, aka bu? Bir qavat bu ham. Bir qavatli. Bezaga oldagi bezalar ancha-muncha narsani ushlab turadi-da. Mana qancha qadak ko'p bo'g'ilsa, o'shancha dorizi mustahkam bo'ladi. Salapan buni sizda. Bo'ldi. Men aytdim, hayron qoldim, havo kirib qolganiga o'xshab turibdi, desam, salapan ekan. Akalar, e'tibor bermaysizlar. Mana bu joylar Nerjevka bo'lgan. Ha, bu yerlar Nerjevka kraska emas. Nerjevka bo'lgan. Nechi puldan bo'ldi, aka, kvadrati? 1 million 400 ming so'mdan buni kvadrati edi. Unaqa demang, sal orzoroq-orzoroq narsa qilib aytavering, aka. Xudo xolisda, xudo xolisda, chiroyli qilib, arzon qilib. Yo'lida qilib berasiz, xolisda. Telefon qilish, ta'minlarga arzon qilib berdi. Yo'lida qilib berdingiz. Akalar, zakaz qilgan insonlar bemalol kommentariyada yozib ketishingiz mumkin. Xudo xolisi, okan tanisizlar. Mayda chuyda summaga unaqa tortishib o'tirmaydilar. Og'izdan chiqqaniga javob qiladigan inson. Menga qanaqa inson ishonsanglar, a, shu okaga ishonaverasizlar. Sex o'zlarda bu yerda pasrednichilik yo'q. Birinchi qo'lda shuni xarid qila olasizlar. Xo'p, aka, bu o'sha shanrli darvozangiz. Shagrin kraska. Shagrin kraska. Buni nechi bilan oldingiz kvadratini? 50 ming, 4-5 ming ham bo'ladi bu. Xo'p. Men listni urganda pasaq bo'lmasi kerak-da bu narsa. Listni shuna ursangiz, list ag'damoq kirdi, chiqdi bo'ladi-da. 08 07 gacha 06 ham urilibdi mashinaga. Yo, aka, atxoddan qilitganlarni ham ko'ribmiz. O'sha kvadratlarni akalar, sizlar bitta narsaki, arzoniga qiziqmanglar. Hammacha nima olsang ham akalar, sifatli narsa olmoqchi bo'lsangiz, hamma joyda o'z so'zini gapiradi akalar. Mana mana shetlarga ham 07, mana shetlarga 07 profilda ham qilinibdi. 07 emasda bular. 07 emas. Tagi shivellar, ikkita yo'ni 88, xohlasa ikkita yo'ndan shivellar qilib beramiz. Hozirki chizib qo'ysam bo'laveradimi toshboshni? Chizavering, Otajon. Akalar, mana yaqinroq ko'rsating. Agar chizilsa, mana shu joy chizilgan bo'ladi-da. Hech narsa bo'lgani yo'q. Endi oddiy misol uchun mana qa devorda ana iz tushadi o'zi. Birov darvozasini chizish uchun kerak yo'q-ku. Xo'p, shular endi mana devordan, mashinadan chizilishdan bezor bo'lib, uni ikkita viloyatga bor-ku, o'rnatib jo'natib yuborsangiz, borungacha darvozalar chizilib ketadi-da. Yo'l o'zi chizilib ketadi. Ha, iloji yo'q, mashina o'tdi. Mhm. Chunki chizilmas ekan deyilgani uchun. Biroq 1.5 oydan beri qilibdi, xudo xolos chotki boribdi, chiroyli narsa bo'lib boribdi. Akalar, endi diqqat bilan ko'rasizlar, darvozani shunaqangi ajoyib tayyor bo'lgan, seriyozni shoxonalarga ham dam beradi. Bitta ko'ramizmi, akalar? Xullas, hammasining egasi bor, zakazga olingan darvozalar. Do'stlar, xotirjam aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolos, pechatninglarni 15 kunda, mana bunaqalarni bir oyda qilib berasiz, aka? Bir oyda o'rnatib beraman. Bo'ldi. Akalar, seriyozni maqtasam maqtagulik darvoza ekanda, bitta ko'ringlarchi. Menimcha bunaqasi ha deb chiqib qolavermaydi. Shunaqa shoxonasini xohlagan insonlar uchun, aka, qancha vaqt ketdi shuni tayyorlashingiz uchun? 45 kunda darvoza bitta. 45 kunda mana shu darvozani o'ziga e'tibor berilganda shunchalik holatga keldi. Bitta odam pastdan shuni o'zini qildi. Buni xo'p bo'ladi. Oldi orqa bir xilda azmi? Seriyozni? Aka, hozir oldi orqa bir xil deyapsizmi? Oldi orqasi bir xil. Akalar, bir tomosha qilaveringlarchi. Mana bu qaranglar. Oldi orqasini seriyozni ajratib bo'lmaydigan darvoza bo'lib ketgan. Va mashalloh.
juda ham zo'r chiqibdi aka. Gap yo'q lekin. Kvadratini nech bilan olgansiz bo'lmasa? Jobirxon aka? 2 million 400 000 so'm azizbek. 2 million 400 000 so'mdan olindi. Haqiqiy 4 qavat mana shu darvozadan. 4 qavatligi ham bo'ladi. 4 qavat qavat mana shu. Gap yo'q. Akalar, 4 qavatligi ham mana chiqib qoladi. Ko'ringlar-chi. Yondirib yuborishin. 2 million 400 dan. 2 million 400 000 so'mdan. Ha, nech pul qilib berasiz aka niyat qilganlarga? 100 ming so'mdan o'tib beraman. 100 ming so'mdan o'tib berasiz, 2 million so'mdan beraman. Xullas, akalar ko'ringa, bahoni o'zlaring berasizlar endi. Gap yo'q. Materiallarni endi bitta tanishtirib qo'ying aka, bunaqa bunaqa bo'lgan deb turib. 2 qavati 1.8 bo'lgan. Ichi 2 qavati 1.8likdan bo'lgan. Ha. Va oldilari 0.8 bo'lgan. Bu tabaq bo'ldi, va, okay. Mana bu nalishniklarni ham dahshat qilib. Endi nalishni ayrim joylar 2 qavat, ayrim joylar 1 qavat. Aha. Oshiq mashhurlari ham pachimlilikda. Oshiq mashhurlari ham pachimlilik bo'lgan. O'g'irligi og'ir. Xo'p, lekin ochilib yopishi. Yosh bola qo'lda ochaveradi. Ha, mana hozir o'zini holatda ham ochilibdi. Bo'ldi. Gap yo'q lekin. Sentralni zamok. Qani oldidan ochilishini ko'raylik-da. Zo'r. 4 qavat bo'lib og'irmasdi, ochilib yopilishi yengil. Yengil. Qayerga oldingiz Jobirxon aka buning zakasini? Qashqadaryo. Qashqadaryo. Ho, bo'lar ekan akalar. Qashqadaryo nomeradan o'tib ketadi, borib. Turib, zo'r tuqib. Mashalloh aka, ko'z tegmasin darvozangizga. Juda ham zo'r chiqibdi. Rangini o'zgartirsa bo'ladimi aka buni? Xohlagan ranglar bo'laveradi. Qoch o'g'lim. Istashgan ranglari bo'laveradi. Akalar sizlar istagan rangni chiqarib berishaveradi. O'zbekistonning 12 viloyati bo'yicha. Laki bosib ketinglar. Xo'p, bu tarafda akalar mana yana pechatli darvozalarimiz bor. Shagrindiki birinchi shkalan sepilishi. Birinchi shunaqa rang sotilishi, aka bu. Ha, shkalanti ham udar chiqdi. Aytib kelimda ko'rsatsangiz. Yoyishlari ham oldin hammer bo'ladi, turetsiz. Xo'p, ashkinga o'shqab yoyildi. Ha, gap yo'q lekin. Sifati ham zo'r chiqibdi, aka. Mana mashina nechi pulga bordi, Jobirxon aka? Mashina 1 kvadrat. Bu ham 5 800 000 so'mga o'rnatib berishga olindi. 5 800 000 so'mga dastavki, pastavki hammasi ichida. Hammasi ichidan. Lekin akalar zo'r chiqibdi. Qayerga o'rnaydi aka? Bu Agnaqaga, Popga o'rnaydi. Pop shahriga borib o'rnaydi. Akalar zo'r chiqibdi. Darvozangiz sifatiga gap yo'q aka, lekin ko'rayotganmisiz, mana darvozam deb ketdi, sizdan qoldi. Orqasini ham ko'rsatib qo'yasiz, mashinani ayiqlar ko'rsatmadi. Ushlab turib. Xo'p, bu orqasi. Ashta bir xilda. Orqasiga ham shunaqa kraska sochib berganmiz, aka. Bir xil. Ana shunaqa kraska sochib. Iloji yo'q, bitta sepkani sepib kirgizish kerak. Iloji yo'q. Akalar, oldiga zo'ridan, orqasiga tuftasidan sochiladigan ishchilar emas. Hammasi. Orqasiga mana shu nerjev ekan qo'ysangizmi? Old orqa bir xil bo'ladi. Old orqa bir xil bo'ladi. Ha. Puli qanaqa bo'ladi, aka? Shu ichida. Mana shu narxi ichidami? Mana shu narxi ichida. Gap yo'q, akalar. Mana sizlarga skidka beraman, akalar. Bosinglar gaziga. Xo'p, juda ham zo'r chiqibdi. Endi mana Zangorda nargan singan, endi fotoni boshqacha buni. O'sha shega sotuvga. Okay, bu rangi dob-didirib yuboribsizlar bor-ku. Yo'r borishdan. Gap yo'q. Endi oft mana salqinda turganmiz, bu oftol bo'lsa salqinda boshqacha turadi-da, bu turish tovlanadi ham kraska. Gap yo'q. Okay, bu faqat darvozaga sotsa bo'ladimi yoki boshqa narsalarga ham sotsa bo'laveradi? Sekin-sekin etap-etap kiribdi. Etap-etap. Yangilik. Lesli darvozaga ham sochamiz daxol. Lekin sizdan boshqa yerda chiqqani yo'q aka buni lekin. Hech kim chiqazgani yo'q. Hali yetib kelgani yo'q. His qilishgani yo'q. Yo'q, hali hech kim his qilmadi bu narsani. Gap yo'q. Akalar, nechi puldan tayyor bo'ldi aka bu? 650 ming so'm. 650 ming so'm. 2 yon 8-8 tagi shuvarlar. 600 ming so'mdan nechta obunachilar telefon qilsa bosib berasiz aka? Unaqa demang, aka. Ozni qiladi sizda. Materialdan qisish kerak bo'ladi, tomondan qisman qo'yaveraylik. 650'dan shu narx ichida ketaveradi. Borib o'rnatib beramiz. Gap yo'q. Akalar, ish jarayonlarini ham ko'rishingiz mumkin. Mana boshqa viloyatlarga ham zakazlar bo'lgan. Ko'p, Kayzerulu, Payzerulu hammasidan zakaz bor akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Buni yana mana bunaqa stokalari ham bor ekan. Akalar, xarid o'rnatishga ispit qilish olmadi. Shuning uchun akalar, bemalol bosaverasizlar. Yana bormi aka darvozalaringiz yo'q? Bor. Hozirdan ko'rsatamiz. Ha, akalar, xullas, keyingi sexda ham bor. Xullas, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Telefon raqam qoldiraman. Asmondan deb qo'ying, akalar. Agar skidka qilib bermasangiz, Asmon o'zing telefon qilib kelsangiz, aloqaga chiqib qolsa kelishaveramiz.